Zayıflarga ihsan dedik bugünkü dersimizin mavzusunu. Zayıf kim? Zayıf bu mana lugatta kelishcha quvvatda aksi. Quvvatda yo'l bo'lishligi. Mana qarilik qarichilikni mana Alloh taolo zayıflik deb Qur'onda bayon qiladi va asobahul kibaru va lahu zurriyatun du'afa. Mana shu qarichilik katta bo'lishlik, qarilik, zayıflik. Ya'ni inson qariganda injiq bo'lib qoladi. Ha, ancha-muncha narsaga bir ko'ni nima qilmay qoladi. Yoshlar bu narsani nima qilishi kerak ekan? Ko'tarilishi kerak ekan. Va yoshlik bolalarda yosh go'dak bo'lishligi bu ham zaiflik deb ta'rif qilingan. Zaif deganda musofir odam zaif bo'ladi. Chunki o'zining yurtidan uzoqda, yori birodarlardan uzoqda bo'lgan paytda kishini zaif bo'lganligi shu bo'ladi. Alloh taolo mana Qur'onda Shuayb alayhisolamda aytadi: "Va inna lanaraka fina zaifa." Shuayb alayhisolam Madinaga kelganda bo'ladi. Sen zaifsan biz ichimizda dedi. Ya'ni seni orqangda turadigan qarindosh urug'laring yo'q dedi. Zaif yetim bolalar zaif deilgan, ayol kishi zaif deilgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytadi: "Ahrij malal zaifayn al-mar'a wal yatim." Ana shu molingizdan ikkita zaifni haqqini chiqarib qo'ying, ayol kishini va yetimni dedi. Mana aytdik, zaif xullas boshqalarga quvvati yetmaydigan, boshqalar unga jabrsam qilishi mumkin bo'lgan odam zaif deyilar ekan. Ayol kishi, yosh bola, kasal, qari, musofir, qarzdor va hokazo. Kasallik zaif bo'lishi mumkin, bu shollik, ko'rlik yoki bo'lmasa boshqa bir kasallar. Odamlarning ichida shundaylari bo'ladiki, zaif deganda albatta kasal bo'lish kerak ekan, kambag'al bo'lish kerak ekan, qari bo'lish kerak ekan emas. Bir kishi sog'lom bo'lishi mumkin. Lekin tabiati yosh bolan singari bo'lishi mumkin. Ya'ni arzimagan narsaga xabo qoladigan mana shu odamni ko'ngliga qara muomala qilib qo'yishlik ihson deyiladi. Bir odam borki, jismonan baquvvat, filda javdasi bor, lekin yuragi yo'q. Unga ana shu yuragiga qara muomala qilishlik ihson ekan. Ulardan bir kishi puli ham bor, quvvati ham bor, lekin musofirligi tufayli qarindosh urug'chilik aloqalari yo'q tufayli zaif. Unga mana shu tomondan muruvvat qilinar ekan. Ihson deganda faqat bu akalar bu dasturxon solgan narsani tushunmaydi. Kasal bu zaif deb aytdik. Unga qanaqa bir yaxshilik bo'ladi? Uni kasal bo'lgan paytda uni ziyorat qilib, shu kasali bilan Allohdan savob umid qilishligi kerakligini eslatib turishlik, holidan xabar olishlik bilan bo'lar ekan. Qarang, kim qaysi masalada zaif bo'lsa, shu masalada unga yaxshilik qilib qo'yishlik ihson ekan. Tushunalingmi? Ya'ni bir odamni toqati ko'tarilmaydigan narsaga buyurishlik ham unga ihson emas ekan. Toqatiga qarab muomala qilishlik ihson hisoblanar ekan. Bir kishi ayoli ovqatni yaxshi pishira olmasligi mumkin. Boshqa ishlari zo'r, uyini toza tutadi, itoatkor, lekin mana shu masalada nima? Nima qilish kerak ekan? Kechirib qo'yish kerak ekan. U atay qilmayapti. Yoki aksincha, qo'li shirin, xizmati zo'r qiladi deb til yomon. Mana shu masalada zaif. U atay qilmayapti, odam shunaqa qilib yaratganki, tabiati bor shundaqa. Mana shu tabiatini kechirib qo'yishlik unga qilingan yaxshilik hisoblanadi. Bir odam borki, yoningizda nima deymiz? Injiq. Hali u yoqmaydi, hali bu yoqmaydi. Agar beayb do'st qidiradigan bo'lsa, birodarlar, do'stsiz qolib ketamiz. Buni chapilavish yoqmaydi, buni yonboshda o'tirish yoqmaydi, bunga qizlarni yoqmaydi. Xullas, agar qaraydigan bo'lsak, biz o'zimiz ham zaif tomonimiz ko'p. Ana shu zaif tomoniga birodaringizni olib qurasiz, kechirasiz, sabr qilasiz injiqligiga. O'sha do'stni yo'qotmaysiz. Sizga shu uchun nima bor ekan? Savob bor akalar. Savob albatta bor, uning orqasidan rizqqa baraka erishligi ham bor. Xullas birodalar, zaif degan, zaiflarga ihson degani odamni kechirimli bo'lishligi, odamni bag'ri keng bo'lishligi. To'rga kelgan, beshga kelgan o'g'lingiz, qizingiz piyolani sindirib olib, to'rttasini yerga tushirib. Nima deymiz? Bizda tarqagan so'z. Seni o'zi. Ha, nima deymiz? Bitta piyolaga oladimi o'zi deymiz. U atay qilgani yo'q, zaif u. Nima qilish kerak uni?
keçirib qo'yish kerak birodarlar. Bu bizning zamonimizda mana bu kallalar tugab stress bo'lib nervni bo'lgan zamonimizda nohaqa bir kerak bo'lgan dori bu. O'shbat o'zingizni tiysiz rizqingizga baraka kelar ekan. Ana tiyingandi o'zingiz. Og'iz savob umid qilib tiymayotgan bo'lsangiz, endi rizqingizni umid qilib turibsiz tiyingandi o'zingiz. 4 ta 5 ta bo'lib yuguramiz. Toqatimiz ko'tarmaydigan ishga qo'yib qo'ygan bo'lsa, bir kimata o'tkazib yuborsak, bu yerdalab nima qilamiz? O'sh qilamiz. Undan talab qilmaylik u yiplamaydigan narsani. Chunki Alloh taolo aytayapti: "La yukallifullohu nafsan illa wus'aha." Insonning toqati ko'tarmaydigan narsaga biz nima qilmaganmiz? Taklif qilmaganmiz. Donalar, agar bo'lsa ichimizda o'quvchilarimiz bor, birining zehni zo'r, birining zehni pastroq. Biriga 4 qo'yganingizda, ikkinchisiga 5 qo'yishingiz kerak, undan yomonroq javob berish, chunki toqat o'shinga yarasha. Bu ko'taradi, bu har qancha yelkasiga yuklasangiz bo'laveradi. Odamlarning toqatiga yarasha muomala qilishlik, ularda ayblarni kechirib qo'yishlik zaifga ihson degan bobga tushadi, rizqimizga baraka keladi birodarlar. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytadi: "Ibuguni inda du'afaikum." Meni deydi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Alloh taolo mana hadislarda payg'ambar aytadi, Allohni zaiflaringizni oldidan qidiringlar deyilgan. Ya'ni Allohning roziligini zaiflarni ko'nini ko'tarishlik bilan, ularga ihson qilishlik bilan qidiringlar deydi. Mana bu kishi hadislarda keldi, o'zi qilgan gunoh tufayli kelayotgan rizqidan mahrum bo'lib qoladi. Va ana shu zaiflarga ihson qilishligi bilan rizqini barakotli bo'lishini o'zi ta'minlaydi. Bag'rimiz keng bo'lish kerak ekan. Bu qiyin bo'lib qolgan hozirgi zamonda. Hamma nervi tugagan, hamma buni kechira olmaydi. Hamma shu so'kinib turadi, bir shi baqir chaqir qilib turadi. Shu bilan rizqimiz tirtayar ekan birodarlar.